mjihodi ham birodarlar agar nazar soladigan bo'lsak agar ayrim dunyoviy tarozilar bilan nazar soladigan bo'lsak va ayrim musulmonlarni g'alabasini xohlamayotganlarni ko'zlari bilan nazar soladigan bo'lsak go'yoki bu jihodni ikki qanoti kesilingan bo'ldi bu jihod uchmaydi bu jihod oldinga yurmaydi degan bir holat kelib chiqadi va lekin birodarlar agar biz buni mo'minlar nazari bilan agar osmon tarozisi bilan o'lchaydigan bo'lsak agar qur'on ترازس البت من أبو جهاد غلب قزنا برا الله الله سبحانه وتعالى كريم دي تدكي وكان حقا علينا نصر المؤمنين مؤمن لرغي برشلك بزيز مهمز دي حق مؤمن لر براد الله قين بلا الله سبحانه وتعالى كريم دي هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون hidoyat bilan o'z payg'ambarini yubordi va haq din bilan yubordi hidoyat bilan va haq din bilan yubordiki barcha dinlar ustidan dinini g'olib qilishligi uchun va garchi mushriklarga yoqmasa ham